Бүгін машинамызға кілт асып бердік. Мынандай кілт, Chevrolet. Так, farqi bu yerda mana knopkamizda, oxirgi knopkamizda bu ne? Паника. Tinim yo'q. Soat 4-5dan keyin upan chiqib ketadi, 11. Ova, ova. Tonggi 4da keyin. Так, ildik, ochdik. Vatan chiqib ketadi. Bagaj. Так, mana mashinamiz yili 2018, мына өзінің родной кілті мінекей. Палаталар ham уже нормальный тозған, износ болған әйтеуір. Кнопкалар ahvollarini ko'rib turibsizlar. Biz bunga mынандай toza выпуска kilt yozib berdik. Toza kelgan kiltimizdan bu, mana farqi mынандай. Toza выпуска hisob. Hozir xudo xohlasa nesini qilsak bo'ldi. Shuni yonib beramiz. Kilt, замок muammosi bo'yicha xabarlashaverasizlar. Variantda nomer qoldiramiz.